olmuş 3000 pravikda Gentr avtomat korobkan galovkasi ko'talgan 16 ta klapanlar yangi qo'yilgan. Hozir benzinda chirlayapti deb o'limizga olib kelishganda o'zini programmasini hozir ko'rdik. O'zini programmasida adna rejimka programma hozir mashinada mashu Gentraga joylashgan programma adna rejimka programma zajgani chirichu zajgani rani turibdi. I benzinda o'sha hisobga chirlaydi, gazda ham idealni yurib yura olmaydi bu programmani. Oz bunu bize doğru rejimli programa aylantiramiz, reli ustunovka qilamiz. Relilari yok, relilarini ustunovka qilsak, oz gazlar yok, gazni solishgandan keyin 4-chi pakalini ularni regulirovka qilamiz. Bitta EBU oldiga, ya'ni mashinani kompyuterning oldiga bitta reli ustunovka qilamiz. Mashin yurishi mashin ideal bo'ladi. Masala qolmaydi. Korobkasida ham, motorida ham masala qolmaydi. Nagruzka berib tashlamaymiz. Sababi nima? Nagruzka berib o'zimizni qo'limizda programmani xohlagandek qilib o'zgartirish o'zimizni qo'limizda. Zajganingizni hammanikidan ziyod qilib ko'tarib qo'ysam ham bo'laveradi. Misol uchun, bitta kunda bu misol uchun bu Gentra 1.5 motor misol programmani kuchaytirib tashlagan taqdirda ham bu Mercedes-Benz bo'lib qolmaydi.